Tog'li Qorabog'. Janglar shiddatli tus olmoqda. Hech bir taraf orqaga qaytmoqchi emas. Tog'li Qorabog' ham, uning atrofidagi tumanlar ham xalqaro qonunlar bo'yicha Ozarbayjon hududi sanaladi. Rasman hozirgi janglar Ozarbayjon ichkarisida ketmoqda. Ozarbayjon birovning tuprog'iga kirish niyati yo'qligini, lekin o'z tuprog'ini qaytarib olishga bel bog'laganini aytayapti. Tog'li Qorabog' bizimdir. Bizim torpog'imizdir. Biz ora qaytmalıyıq və qaydırıq və qaydacağıq. Şərt qrafik versin. İşğal edilmiş torpaqlardan erməni silahlı qüvvələrinin çıxarılması cədvəli verilsin bizə. Armanistan isə əksər ermənilər yaşayıcı Tağlı Qarabağını Azərbaycandan əlaqədə görməkçi. Yerevan rəsmiləri Azərbaycanın hərəkətlərini bütün Armanistanga təhdid deyib aytışdı. Ularning maqsadi faqat hududlarni olish emas, balki arman xalqini yakson etish. Ular qatlom uchun kelishgan. Biz o'zimizni bir maqsadga, faqat g'alabaga baxshida etaylik. Xato qilmang, g'alaba qozonamiz. Ganja, Ozarbayjonning ikkinchi yirik shahri armanlar hujumiga tutildi. Lekin Ganja bo'lginchi Tog'li Qorabog'da va hattoki uning atrofidagi qurolli armanlar nazorat qiluvchi Ozarbayjon hududida ham emas. Ganja jabha chizig'idan ancha uzoqda, Ozarbayjon shimolida. Ozarbayjonga ko'ra, armanlar bir nechta Ozarbayjon shahar va qishloqlarini o'qqa tutishgan va tinch aholi qurbon bo'lgan. Armanlarga ko'ra, Ozarbayjon Tog'li Qorabog' markazi Stepanakert yoki ozarcha Xonkent shahrini o'qqa tutishmoqda. Shu bois armanlar javob berishgan. Ikkala tarafda ham tinch aholi vahimada. Tog'li Qorabog'dagi ayrim arman aholi vakillari Armanistonga ketishmoqda. Ozarbayjon tarafda ham janglarga yaqin yashovchi odamlar qo'rquvda. Bu zamon ushli to'kildi. Tog'li Qorabog' bo'lginchi hududida aksar armanlar yashaydi. Qurolli armanlar Tog'li Qorabog' tashqarisidagi Ozarbayjonning boshqa qator hududlarini ham o'z nazoratlariga olishgan. Shu asno Tog'li Qorabog' va Armaniston hududlari ulangan. Oldin bu yerlarda yashagan 100 minglab ozarbayjonlar esa uy-joylarini tashlab qochib Ozarbayjonning boshqa hududlariga o'tishgan. Hozircha xalqaro hamjamiyat va Rossiya ham taraflarni muzokaraga chaqirmoqda. Lekin janglar shiddatiga qaraganda urushayotgan tomonlar buni eshitayotganga o'xshamaydi.